yıvaran üyü joy bor uzge yarasan. Beni ürüp haydab, bana kullarım kökeriyor çıktı. Kullarım, yelkelerim ağrıydı. Karıdım, gözüm görmedi bittesi. Eğer şu günce çıkarsın bilgenimde, hiç kaysiga bendeki mızkı vermez idim. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda farg'onalik 90 yoshli onaxon nevaram meni urib, uyimdan chiqarib yubordi deb yordam so'ragan aks etgan video xabarlar tarqab, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 18-iyul kuni Qo'qon shahar Ahmad Donish ko'chasida joylashgan xonadonlarning birida ikki qarindosh ayol uytalashib janjallashib qolishadi. Video tasvirlardagi keksa ayol esa janjalga aralashib, ularni ajratmoqchi bo'ladi va oqibatda o'zi tan jarohati oladi. Ammo kaltaklanganligi aytilayotgan onaxonning sobiq kelinining so'zlariga qaraganda, "Tutib qolgan yo'q, jon bilan birtadan qo'lisi bor. O'zining uyi bor, yonboshlasa qizini uyi bor. Mana shu uyda sud meni qizimga ot etdi. Uchta qizda haqqi. Nobahor 61da yashayman, deyapti. To'g'ri yashaydi. A biz uyimiz Nobahor 61 baris balam Ahmad Donish 1. Birinchidan bitta guvaliya qo'yishga yordam bermagan u qaynisi qaynam. Qaynag'alarimdan kelib so'rang. Hech kim u ayolni urmaydi. Video tasvirlardan ko'rdik-da qo'llari ko'kargan uchun. Hammasi soxta, jon qizim. Mana hozir keling, hech qanaqa ko'kargan yo'q. Nimaga hozir qaynag'am aytayaptilarki, buni ukol olgan vaqtida olib qo'ygan kerak bo'lardi deb. Agar nima ekspertiza qilmasdi, mana shu kichkina qaynisinim ataylan manikiga olib kirib, qaynamni qurol qo'ygan. Mana shunda haqingiz bor, o'g'lingizga o'tiras, balom suvondi. Tarmoqlarda tarqalgan videoda keksa ayol o'zini uyini nevaralarga berib, o'zi ko'chada qolayotganligini aytgan. Uning o'g'li ham holatga munosabat bildirdi. Men hammasini rad etaman. Bizi ikkita o'g'ilmiz, alohida xonamiz bor. Akam uyga kirib olib, biz singlimiz Gulcharaxon bilan singlimni gapiga kirib bu narsalarni hamma yoqqa e'lon qilyaptilar. Biz kaltaklanganligi aytilayotgan keksa ayolning so'zlarini ham tingladik. U o'z o'g'lining farzandi tomonidan kaltaklanganligini aytdi. O'sha yuborilganda dadi qog'oz qilganmiz, o'g'illarni uyi yo'q. Men o'zim dadasidan kim bo'lib yerdim. Bo'g'ilar, meni nomimda, meni dadi uyatdi. Buni urdi, qizini urdi. Nimaga o'g'lchandi, men azam deb ko'tarishim bilaman. Nimaga qarab soldi. Yana qo'limdan ushlab, yetalab, itarib yubordi, jiydan tagiga yiqilib o'zim bilmay qotdim. Ushbu holat yuzasidan Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari rasmiy munosabat bildirdi. Aniqlanishicha, janjal vaqtida keksa ayolni biror bir shaxs urib tan jarohati yetkazganligi holati yuzasidan ichki ishlar organlariga murojaat kelib tushmagan. Hozirda janjal ishtirokchilarini tan jarohatlarining og'irlik darajasini aniqlash maqsadida sud tibbiy ekspertizasi tayinlangan va Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.